شیر عزیز عالم ارا لازز بخرانوف o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Qudratim yetgancha hayotda yashab, ba'zan shux, ba'zida g'amgin nolaman. Hayot falsafasin o'rgatma menga, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Sen meni bilmaysan, bila olmaysan, yo'q. Qalbim quyosh kabi porlab turgan cho'x, yashashni o'rgan deb uraverma duq, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Bilsang ikki qo'lli qarsdir bu hayot, boshdan oyoq kuchli darsdir bu hayot. Hamdam axtaraman hayot oralab, yaxshi yu yomonni bildim saralab, ba'zan anduhlardan qalbim yaralab, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Muhabbat izladim inson zotidan, muhabbat topmadim osmon ostidan, ko'kka uchib ketgum yomon dastidan, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Bilsang ikki qo'lli qarsdir bu hayot, boshdan oyoq kuchli darsdir bu hayot. O'ylama dardi yo'q g'amsiz kimsa deb, men yolg'on dunyoga mudom kulaman, lekin ich-ichimdan yuragim tilib, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. O'ylama bir kuni bosh egasan deb, tulsam ham bor yo'g'i dardga to'laman. Shunda ham bosh egmay, qaddim tik tutib, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Meni avramoqqa ovvora bo'lma, yaxshi qol, sog'insam qaytib kelaman. Meni ovutmoqqa shoshilma, to'lma, o'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Bilsang ikki qo'lli qarsdir bu hayot, boshdan oyoq kuchli darsdir bu hayot. Sen deganda yuragimdan toshadi tuyg'u, sen deganda ko'zlarimdan qochadi uyqu. Sen deganda qanotsiz ham ucha olaman. Sen deganda g'amni xursand quchoq olaman. Sen deganda orzularim dengiz bo'ladi. Dengiz nima? Koinotdan cheksiz bo'ladi. Sen deganda Farhod, Tohir nima bo'libdi? Hammasi bir bo'lib menga shogird bo'libdi. Ko'zlaringning yoshi emas. Yomg'ir yog'moqda hozir. Yur, kech ko'cha kuyini kezib, ishqdan quramiz qasr. Qo'lingni ber qo'limga, kech baridan, baridan. Hozir ko'cha musaffo, bu dunyoning koridan. Uyalma, qo'y, qimtinma, sayr qilaylik ko'chada. Baxtiyormiz biz axir, baxtlilarning ichida. Ishon jonim so'zimga, yomg'ir toza bo'ladi. Qo'l ushlashib yursak biz, hamma havas qiladi. Go'zal sizning go'zal husningiz, maftun etgan butun jahonni, chiroyga boy to'lin oy kabi bezagi siz yiru osmonning. Maftun bo'lib boqaman sizga, afsun bo'lib boqaman sizga, yana-yana hayotni sevib, majnun bo'lib boqaman sizga. Sizni ko'rsam zavqqa to'laman, ham shodlikka, shavqqa to'laman. Baxtga yo'ldosh bir inson kabi, muhabbatga, ishqqa to'laman. Yaxshiyamki o'zingiz borsiz, yaxshiyamki so'zlari bolsiz, yuragimga zib berib turgan, qiyosi yo'q, tengsiz go'zalsiz. Laziz Bahranov شیر عزیز عالم ارا شیرنا شایرنین اوزو قده